Assalomu alaykum. Xabaringiz bo'lsa, o'qigan bo'lsangiz, mabodo agar. Shu yilning 21-fevral kuni Sergey Yeshkov tomonidan o'zining O'zmetronom saytida Brilliantovi malchik nomli maqola e'lon qildi. U maqolaga ko'ra, u yerda meni ayblagan, meni 4 million 200 ming dollarlik tilla taqinchoqlarni O'zbekistonga noqonuniy olib kirilishda sherikchilikda ayblagan. Albatta bu tuhmat, albatta bu to'qima ertak va eng yomoni bu o'zining maqolasida meni o'ta og'ir jinoyatda ayblagan. Bu Jinoyat kodeksining 182-moddasi, bojxona to'g'risidagi qonunlarni buzish og'ir jinoyatini sodir etishdir. Va eng yomoni, men Sergey Yeshkovni kimligini uncha yaxshi bilmayman, lekin o'zi bilan shaxsan tanish emasman, lekin 2016-yilga qadar odamlar orasida shunday fikrlar yurardiki, u go'yoki ayrim maxsus xizmatlarning buyurtmalarini bajarib kelgan, go'yoki u ayrim fuqarolarni shu obro'sizlantirish, uni obro'siga putur yetkazish quroli sifatida ishlatilib kelingan degan fikrlar ham yo'q emas. Men buni bilmayman, rost yoki yolg'onligini, lekin shunday fikrlar albatta bo'lgan va bu safar ham ana shunday buyurtma bormi yoki yo'qmi, buni endi tergov hal qiladi. Buni tergovga beramiz. Men chunki 2009-yildan beri Sergey Yeshkov tomonidan men tahlil qilib ko'rdim. Allamjonov mavzusida 30 ga yaqin tanqidiy maqola chiqqan ekan. Shu paytgacha indamadim. Chunki men so'z erkinligi, umuman matbuot ochiqligi tarafdori bo'lib kelganman, buning uchun kurashganman, buning uchun harakat qilganman, hozir ham harakat qilib kurashib kelyapman va bu narsani men faqatgina ijobiy baholayman. Lekin bitta bir izoh bilanki, har bitta maqola, har bitta material va har bitta tanqid asoslangan bo'lishi kerak. Va u faktlarga asoslangan bo'lishi kerak. Endi 30 ta maqolaga indamadim, lekin oxirgisi o'zi o'tib tushdi, o'tkazib yubordi, juda ham oshirib yubordi va gap meni obro'yim, men haqimda ketyapti, meni reputatsiyam haqida ketyapti. Men bu narsaga befarq bo'lib qara olmayman. Bu so'z erkinligi emas, bu matbuot ham emas. Bu matbuot nomi ostidagi instrumentdan jirkanch maqsadlarda foydalanish hisoblanadi va bunga albatta chora ko'rilishi kerak. Biz bunday matbuot yoki biz bunday so'z erkinligiga mutlaqo qarshimiz. Bunday bo'lishi kerak emas. Shuning uchun men huquqni muhofaza qiluvchi organlarga shikoyat bilan murojaat qildim. Advokatlarim bilan maslahatlashdim. Agarda Sergey Yeshkov 4 million 200 million dollarlik 4 million 200 ming dollarlik tilla taqinchoqlarni men olib kelganimni yoki olib kelinishida sherikchilik bo'lganini isbotlab bera olmasa, unga nisbatan huquqshunoslar ta'kidlashicha Jinoyat kodeksining 139-moddasi 3-qismi A bandi og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat sodir etishda ayblab tuhmat qilish bilan jinoiy ish qo'zg'atilishi mumkin va unga nisbatan chora ko'rilishi mumkin. Hammasini qonun va sud hal qilish kerak. Men buning uchun barcha kerakli ma'lumotlarni berishga tayyorman.